Bir ona farzandlariga vasiyat yozib qoldiribdi. Bu vasiyat men o'ylaymanki hamma farzandlar uchun ona tomonidan aytilingan bir nido. Aziz o'g'illarim, go'zal qizlarim, jon farzandlarim, sizlarni dunyoga keltirishlikda bir o'limni bo'ynimga olganman. Zero ona bo'lish baxtiga musharraf bo'lishlik uchun to'lg'oq azobiga rozi bo'lganman. Vaqtiki kelib, mabodo qarilik qilib, ezma bo'lib qolsam, meni kechiringlar. Ezmaligim uchun mendan xafa bo'lmanglar. Chunki sizlar kichikligingizda har qanday erkaligingizni men ko'targanman. Har qanday injiqligingizga sabr qilganman. Sizlar ham bolajonlarim, mabodo qarib injiq bo'lib qolsam, mendan xafa bo'lmanglar. Go'zal qizlarim, aziz bolalarim, qarib qo'llarim qaltirab qolib, ovqat yeyotganimda to'kib yuborsam, meni so'kmanglar. Chunki sizlar ham yoshligingizda ustularingizni kir qilsangiz, o'zim yuvib qo'yar edim-ku. Iloji bo'lsa kiyimlarimni o'zingiz almashtirib yuvib turing. Go'zal bolalarim, aziz o'g'lonlarim, hidlanib qolsam, odamlar mendan jirkana boshlasa, sizlarni cho'miltirganlarimni, muattar qilib, shirin qilib qo'yganlarimni eslab, ba'zida meni ham cho'miltirib qo'yinglar, toki odamlar oldida sharmanda bo'lmang. Aziz o'g'illarim, go'zal qizlarim, meni oldimga tez-tez qariganimda kirib turinglar. Suhbatlaringizdan benasib qilmanglar. Chunki sizlarning suhbatingizni doim sog'inaman. Mendan arzimas suhbatingizni dariq tutmang. Kelmayapsan-ku, nega ko'rinmayapsan desam, kecha ko'rindim-ku demanglar. Chunki men sizlarni qorong'u kunda ertalabgacha, ertalab esa tushgacha ham sog'inar edim. Shuning uchun ehtimol sizlarning tez-tez suhbatingizni sog'inib tursam kerak. Jonim bolalarim, qora ko'zlarim, zehnim ketib qolsa, eslay olmay qolsam, ismlaringizni almashtirib qo'ysam, meni telbalikda ayblamang. Chunki meni butun fikrim, hayolim sizni ulg'aytirishlikka sarflab, bor aqlim sizlarga fido bo'lib ketganda. Shunday ekan, qariganimda gaplarimni esimdan chiqarib qo'ysam, ustimdan kulmanglar, balki menga yordam berib turinglar. Axir esingizdami? Sizlarda darsingizga men yordam berardim. Unutganlaringizni esingizga solar edim. Shunday ekan, aslo meni ustimdan kulmanglar. Go'zal bolalarim, aziz o'g'lonlarim, esingizdami? Har kuni menga har biringiz turli taomlarni buyurib ketardingiz. Biringiz u ovqatni yaxshi ko'rsangiz, biringiz buni yaxshi ko'rardingiz. Har birlarini qilib berardim. Mabodo bolam, mana bunday narsa yegim kelyapti desam, jahlingiz chiqmasin. Axir qariganda bir qoshiq narsaga qorni to'yadi. Shunday bo'lsa, menga jahl qilmanglar. Sizlarga pishirgan taomlarimni eslanglar. Go'zal bolalarim, men dunyodan o'tsam, meni dafn qilishlikni orqaga surmanglar. Bir-birlaringiz bilan meros talashmanglar. Balki meni tezroq o'z uyimga, abadiy makonimga olib borib qo'yinglar. Bir kuni sizlarni o'sha joyda kutib olishimni his qilinglar. Go'zal bolalarim, sizlar hayotimda duoyimni ma'nosi, mazmuni edingiz. Umringiz uzoq bo'lishligini, baxtli, saodatli bo'lishligingizni duo qilardim. Men olamdan o'tgandan keyin duoyilariga meni zor qilmanglar. Meni eslab duo qilib turinglar, ruhim shod bo'lsin. Ana o'shanda men sizlarni dunyoga kelgizishlikdagi o'limni bo'ynimga olganimdan aslo pushaymon emayman. Sizlarni sevuvchi va yana sizlarni haqqingizga duo qiluvchi, miskina bo'lgan, mu'mina bo'lgan volida muhtaramangiz, onangizni bu vasiyatini ham qarilik deb qabul qiling. Alloh sizlardan rozi bo'lsin.